Assalomu alaykum do'stlar, qandaysizlar, yaxshilarmi? Densog'lig'inglar yaxshimi? Do'stlar, mana светильник ni ikki xili bor. Bitta простой bor, чувствительный. Ikkinchisi originali ham чувствительный. Ha, original deganimiz sababi mana unga bosganinglarda yonadi. Orqangizdan o'chib boraveradi. Ha, bergi простой i yoniga borganingizda yonadi, uzoqda o'chadi. Keyin u без originali xohlagan yeridan yonadi. Xohlasa 3-pog'onadan, xohlasa u yarmidan pastga qarab yonadi. Bir xilda yonib ketmaydi, do'stlar. Originalini bosganinglarda, только mana bosganinglarda yuradi, yonadi. Yurganingizda sizlar bilan bir xilda yonib ketadi. Tegiz, bir xil tegiz. Ha, без originali xohlagan yerida yonaveradi. O siz yoniga borsangiz, o tepa tarafdan ham yonib turib, pastga qarab ham yonaveradi. Ularga garantiya yo'q. Mana ularga garantiya bor. Sizlar bilan bir xilda yonadi, orqanglarda o'chib ketaveradi keyin. Shunday. Men sizlarga shu originalini совет beraman. Originali oz-moz qimmat. Без originali arzonlar. Arzoniga churqavag'ila. Bu bir marta qilinadigan narsa. Sabr qilg'ila. Sabr qilsanglar, bugun qildirmasanglar, ertaga qildirasizlar. Bo'lmasam заказ berib qo'yavergin, litsenziya bir oyda bitadi. Bir oyga to'g'ri pul bo'lib qoladi. Xudoyim rizqini beradi. Pul bo'lib qoladi. Sabr qilg'ila. Boshida договор qilib olib, без originalini bo'laveradi. 10 ming so'm разница qiladi, 10 ming so'm. Oz-moz sabr qilsanglar, 10 ming so'mni столовой ga kelsanglar ham ichib qo'yasizlar. Shuning uchun bunday bir xilda yonadiganini olg'ila, do'stlar. Meni совет imda sizlarga. Ha, unisi 10 ming so'm qimmatroq ekan. Masalan, bittasi 160 ga bo'lsa, bittasi 170 mingga bo'ladi. 170 mingligini sabr qilib olsanglar, без original deganim yoniga borasizlar-u, o mana shu yerdan pastga qarab ham yonib ketaveradi, xohlasa past yonmasdan tepaga qarab ham yonib ketaveradi. Yaxshisini olaveringlar, do'stlar. Yaxshisidan qochmag'ila, hech ham qochmag'ila. Sifatli narsani olg'ila. Mana ko'rdinglarmi? Сразу o'chitadi. Odam chiqib ketdi, o'chitadi. Kanal o'ziga kelsanglar, подписаться.